TV bugun kanalda video olyapmiz. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Aziko TV. Sen ayt endi, ukam. Assalomu alaykum, do'stlar. Aziko TVda video olyapmiz hozir o'rtog'im bilan. Keyin hozircha biz bitta moshina olishimiz kerak. O'shanda bir nimada Toshkentga borib, bitta gaz plitani olamiz. Keyin o'shanda bitta sovg'a turibdi. Mana do'stlar, sizlar o'rtog'im bilan oddiy Asadbek akam kelolmadi. Bugun meni tug'ilgan kunim. Meni 40 mingta qilganlaring uchun hammalaringni tabriklayman. Sizlarga tug'ilgan kunimga layk bosganlaring uchun rahmat. Sizlardan tabriklayman. Kimni tug'ilgan kuni bo'lsa, menga kommentariyamga yozsin. Kommentariyamga yozgan odamlar yozinglar. Men 6 yoshman. Ey, aytgancha 7 yoshman. 7 yoshman, 6 yoshimda bo'lgan qoldim. Bugun 7 ga kirgan. Hozir do'stlar, ayam shuni chaqirayotganda. Ey o'rtoqlar, aldayapti bu ayasi Azbek deyorgani uchun shu chalg'ib qoldida, boshqa aytayotgandi. Chalg'imang sizlar. Sizlar chalg'imanglar, to'g'rimi? Bu bizniki bugun mehmonga kelgandi. To'g'rimi, o'rtoq? Mana bugun. Oldini ko'raylikchi do'stlar, tochi. Yo'q, ocholmayapman. Mana topdim men. Boyagi joyda. Ay, o'tgan. Ay, suvga tushib ketdim. O'tganmi? Mayli. Men unda boshqa mashinani olamanda borib, o'zim mashinamda boraman. Do'stlar, bu Toshkent emas. Bugatti'ni olayim, mana uni olayim do'stlar. Lekin vaqti keladi, mayli. Do'stlar, nima bo'ldi? Bugun haydolmayapmanmi? Nima boshqalarnichi? Haydolmayapman. Do'stlar, pauza qilib turaman, keyingisida olaman. To'xtab turinglar, o'rtoqlar. Jim. Ha, pauza qilganman. Qo'shish, bosish. Sen o'yinsan. Men mayda o'ynay ko'rmaylik, bir-birimizni gaplashsak bo'ldi-ku. Bolam, mana men videoni yoqdim. Pauza qilganmidim o'zi men? Bilmay qoldim. Mayli, ketdim Mehriddin bor joyga. Ismi Mehriddin uni. Yaqinda u ham kanal ochadimikan, yo'qmikan so'rab ko'rishim kerak. Mehriddin yo'q, ochilganmisan? Sevim. Mana nima? Aziko TV keyin nimada oldin birinchini bilaman, qolganini bilmay qoldim. Aha, ko'cha Aziko TV V. Yo'q. Aziko TV. Ha, Aziko TV dedingsen. Shu Aziko faqat TV ekan desam. Meni kanalim-ku Aziko TV. Mayli, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar albatta. Aziko TVda ekan. Men sizga o'shani qo'ydida nima qilay? O'zgartirding. Ayniqsa boshqa edi. Ana seniki ana menga yoqib qoldi, shuning uchun qo'ydimda. Mayli. Sen topgan joyda topdim men. Menga qo'yib ketyapman. O'zim mashinamda. Men o'zim yetib berdim. Yonimda mana. Men kema topdim. Qani? Mana. Ana, Qayerda? Kanalni bo'yida. Yonida. Endi bundan tushamiz, do'stlar. E'tibor beringizlar, bu o'yin shunaqa o'yin. Sen bo'ladi, hamma narsa qiladi. Kemaga baribir nima? Sen nima qilyapsan? Kema qani topib. Bilmayman men. O'zi zo'rg'a topdim. Mingga qo'yib ketayotganim to'g'riga bosib ketasan. Bo'ldi, chiqar. Faqatgina to'g'riga bos. Oynamni ochaman. Yuring. Ha, faqat to'g'riga bos. Yonga bo'lsin. Ey, oy, orqaga, orqaga. Suvga tushib ketadigan tarafga emas-da. Suvga tushib ketadigan taraf bo'lsa, boshqa tarafga. Qochdik, politsiyani urdik. Hozir bizni uradi. O'tib qoldi. Ko'prikdan o'tgandami? Radarga tushdim. Nimadaga tushding? Tushding. Shuni to'g'ri ketaveraymi? Ha? Mana suvda ekanlar ichib Yotib ichmaydik. Nima bo'ldi? Jani yoqdim. Ayamni gaplashib oldimda. O'zamiz radaga chiliq tushdik. O'zim. Akalar, yo'q, bir men kekirdan foyda kiyibman-da, o'rtog'im bilan. Shuncha kekirdim. Akalar. To'g'ri tushuninglar. Kayf akalar. Kam topolmayapman shu. Qo'shildik. Keyin bizni ota oldi server ukamni. Ukam mendan qo'shilish kerak edi. U bitta chetda qo'shmadi. Boshish kerak edi. Boshmadi. Aka, Hop, kemani topging kelyaptimi seni? ana kemani ketmayman. Men bilasiz, kelgan joyga keldim. Mana. Kemagami? Ha? Ha. Ana, nima? Yaxshi bitta ko'rdingmi? Yo'q, ko'rmadim. Asli ko'rasan sen. Men seni ko'raman. De, ana yashil uyda to'g'risida salon, avtosalon bormi? Shu yerdami? Yo'q, shu yerdaman. O'rtoq. Men eshigimni yopapman-ki. Men ketadi birov. Nima ketmaydi? Ketadi. Eshik yo'q. Eshik yopmay, boshdan zavoddan ham o'chirib qo'ydim kamiga. Kamiga? Ha? O'ti mashinaga. Nimaga? Zavoddan o'chirib qo'y, bo'lmasa mashinangni akkumulyator o'tib qoladi. Buni bo'lsa saz tushib ket. Bo'ldi, eshik yopib endi. Men salonga kirib boshqa bu tuzuk mashinalar bor-ku, ma'qul. O'shani oldida turibman. Lekin o'ta olmayapman. O'zi BMW ham bor ekan. BMWga bitta o'tib ko'rishchi. O'ta olmayapman men. O'zi BMWning eng zo'ri. Qayerdan topding? BMWni zo'rini. Ha, men ketdim. Mashinani parkovkaga to'g'rida shifoxonani ichiga qo'yib kelay. Qarabtursin, aytib kelay. Yo'q, buni eshigi tepaga ochilar ekan. BMWni. Bu shifoxonadagilarga aytib kelay. Mashinani qarabtursin, bittachaga. Hozir reklama qolgan bo'lsa BMW. Qayerga ketyaptimi? Do'stlar, tashdi. Biroq boshimiz kerak. Ketishimga. Mosmi? Uy, mana berdik o'tirdi. Ay, boshim og'riyapti. И o'sha. Легче, легче suvni Izzovat qilay. Ha, bo'ldi. Endi yoqmadim-ku buni, tentak. Zavod qilish kerak. Zavod qildim kerakmi? Elektrik qilaman. Ketdim men ham. Berib oldingmi? Yo'q. Yo'q, Wi-Fi'imni yoqaymi? Men drev qilib taksi ko'rdingmi? O'tib ketdi men yonimda. Taksim. Men drivimni yoqdim mana. O'ynani bittasini o'chir. Ochma, jim, jim tur. Teginmi? Ochma. Bu. Ochma, video olyapman. O.